Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz. Mahalla telekanalida hamma uyda dasturida bizni tomosha qilib turgan aziz tomoshabinlarimiz. Ko'rishganimizdan g'oyatda xursandmiz. Bo'lsalar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar. Bitta savolim bor. Xo'p, nechta kelinoying bor? Bir 10tacha bor. Menda 7ta kelinoying bor. Xo'p. Onam bilan 8ta. Baribir ichida bitta yaxshi ko'rganing bo'ladi, to'g'rimi kelinoylarning ichida? Agar bittasini ismini aytib qolganini aytmasang, qolgan hammasi xafa bo'ladi. Paytida hamma kelinoylarni ko'nglini olib, bitta chiroyli kelinoyi, jon kelinoyi deb qo'shiq aytgan aziz san'atkorimiz kutib olamiz. Kamoliddin Mirsoliyev va ularni qadri buzuqvorlari, ustozlari Abdukarim aka hamda farzandlari Nog'omjon, marhamat. Ya avvalambor assalomu alaykum Abdukarim aka. Kamoliddin aka yaxshimisiz? Inomjon siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Sizlarni mana shu ham uyda dasturida ko'rib turganimizdan g'oyatda xursandmiz. Siklerdan keyin konsertingizga borgan ekansiz, ustoz olib borgan ekanlar. Dilingizni ortgandi, gap bo'lgan ekan. O'sha O'zbekiston xalq hofizidan chiqmaydi, ashula aytmasin. Maqomga umuman yaqinlashtirma bolangni degan ekan. Yo, u mayli endi yomon. Bu ham bir hikmati bor-da bunaqa narsalarni ham. Xalq hofizi, zo'r san'atkorda bo'lganlar. Eshitib ko'r. Ya, kamjon, bundan maqom ashula chiqmaydi deganlar. Nima xafa bo'lmaganman? Xafa bo'lmaganman, keyin adam Saidazimxonaga degan yaxshi bir yana akamiz bo'ladilar, maqomda tanbirchi bo'lib ishlaganlar. Shu odamni oldiga olib oldilar. Men eskirib kechalganman-ku bunaqa. Buni bundan oldigida 3tami 4ta shu qiyin-qiyin klassik o'zimizdan maqomlarimizdan o'rgatdilar. Chaldingiz. Chalib etdim. O'sha maqom aytganman deb aytib o'tdingiz. O'sha qaysi ashula sabab bo'lgan bundan maqomchi chiqmaydi deb aytishlariga? Qaysi ashulani aytib bergan? Hozir endi esimda yo'q-da, qaysi birinidir aytganman, balkim u odamga yoqmagan bo'lsa kerak-da. Oilalarda sportchi va san'atga mehr qo'yganlar juda ko'pchilik ekan. Ukalari Inog'omjonni nima sabab bo'lib san'atga tortdingiz yo o'zlaridan chiqdimi shu tashabbus? Inog'om ashali endi ada, ona, opa deb gap ovozlari chiqadi-ku, o'shanda shu Xorazmga dasturga borganda doira olib kelgan edim, mana kichkina doiralar bo'ladi. Suvenir. Suvenir doira olib kelganman, shu uyda turganda o'sha qo'liga oladi-da. Endi o'zicha shu uyda ko'rganini qiladi. So'z isboti bilan mana shu so'zingizni ushlab turasiz. Soat ekan, shedevr gaplar bu. Mana shu yerda to'xtab turasiz deydi. Inog'omjondan bitta yosh ijodkordan eshitsak-da qo'shiq. Ana undan so'ng suhbatimiz davom etadi. Mana shu mikrofonni Inog'omjonga taqdim etamiz. Marhamat. Sahnamiz sizga muntazir. Marhamat Inog'omjon. Ijoddan deyarli to'xtamagansiz. Yo'q. Ijodkor insonsiz. To'g'ri. Uyda bo'lsa ham doira chirtib, tambur chalib, yo'q. Ha, satolani. To'g'ri. Payt keldi, umuman sizga eshiklar yopilib qoldi-da aka. Mana bu estrada yo'nalishida kliplaringiz bor edi, televideniyada aylanayotgan, radiodan bir kunda 4 mahal, 5 mahal qo'shiqlaringiz ketayotdi. Birdaniga to'xtadi. Bunga nima sabab bo'ldi? Kamoliddin Mirsoliyev yo'q bo'lib qoldilar. Yulduz opa bilan ozgina bir yetishmovchilik bo'lgan. Men ularga yomon gap gapirmaganman, masalan. Milliy estrada to'g'risida gapirilganda. Mana endi tanasini tushuningiz siz. Milliy estrada. Nima bu milliy estrada? Hali ham yo'q bo'ldi bu narsa shu men gapirganimdan keyin. Estrada bor. Bor. Maqomimiz bor oltin merosimiz. Bor. Folklorimiz bor. Bor. Laparlarimiz bor. Bor. Estradadan qo'shmoqchi edim bunga. Men yo'q qildim deb bir deganda. Bunaqa bo'lish mumkin emas-da. Menga alam qilgani yangi yil bazmiga chaqirishgan, kelganman, bitta albomni berganman. Mana ichidan tanlab olinglar desam. Ichidan bitta dona ashulam milliy estrada emasmi-shdi. Bitta albom ichida. Bitta albom ichida. Bo'lmas edi hamrohim qo'shiq onajon sen aytmasang Alloh. Mana shu milliy bu oqqas milliy ashula qo'shig'i bu, to'g'rimi? Estradani milliy qo'shiq. To'g'ri. Qanaqasi endi bu milliy estradaga tortmaydi. O'tmadi. Bittasi ham o'tmadi, men alamda radioda gapirib yubordim. Buni Yulduz opa eshitib kelayotgan ekanlar, ular milliy estradani rivojlantirmoqchi bo'lgan ekanlar, men yo'q narsani qanaqa qilib rivojlantiradi? Yo'q u. Yana men keltirib berganman. Yevropadan kelib bu estrada bizdan ko'ra Rossiyada ko'proq rivojlangan. Menimcha. Botir Zokirov sabab. Masalan, Botir Zokirov ana endi yashang, aylanib keldi-da. Men Botir Zokirov gapirdim, men yomonlamadim shu payt.
Ben ettim ki bizdeki dedim, istiradeni bize de dedim, rivojlantirgan, Alloh rahmat qilsin dedim, ustozimiz Botir Zokirov dedim. Lekin dedim, Botir Zokirov ham, ustozimiz ham dedim, haligi baraba, anaqa, aranjirovka, unaqa narsa bo'lmagan, ular ham dedim, simfonistika. Simfonistika. Aynan, sizlar bilasiz-ku, simfonistika orkestr bilan ijod qilganlar. Dedim, ben dedim, kim aytdim ki, mana shu dedim, Botir akani dedim, rahmatlining bitta dona ashulalarini men olsam dedim. Endi oldim-da masalan etishga dedim. Olib dedim, unga bitta tambir qo'ssam, dutor qo'ssam, aranjirovka qilsam, doira qo'ssam, etsam dedim. Shu milliy estrada bo'ladimi dedim. Aksincha buzilib ketib qoldi. Bu dedim, rasmo bo'ladi-ku dedim. Sen Yulduz Efe, otur eshitganmilar? Bu Botir Zokirov yomonlayapti deb o'ylaganlar-da, men Botir akani yomonlamayman. O'zimiz aytamiz, barcha günlarda nalarano, rano. Hozirgi kunda qaysi qo'shig'ingizni yoki boshqa qo'shiqlardan sizdan so'rashadi asosiy? Mendan Aliyev so'rashganmi yosh xonandalar beringman aytay shuni aranjirovka qilib boshqatdan deb. Ha, yo'q, mendan so'rashdi-ku, lekin men buni bermadim, chunki men o'zim aytmoqchiman bu qo'shiqni. Aranjirovka qildirmayman boshqacha hozirgi paytda. Hozirgi zamonga emas. Chunki uni u aytgani bilan mendagi yeta olmaydi. 100% javob. Bizib qo'yishi mumkin. Bizib qo'yishi mumkin, chunki keyin mendan meni ashulalarimga hammasiga avtorski prava qildirilgan. Mana o'g'lim aytdi-ku. Bu aytsin. Demak, mualliflik huquqi bor qo'shiqlarni faqat farzandingizga berishingiz. Farzandim aytadi. Yo, o'zim ham mana o'zim aytaman, onajon sen aytmasang yanlar yaqinda eshitasizlar, bu boshqacharoq qilib. Xudo xolisi. A, kelinoyjon qo'shig'ingizga to'xtaladigan bo'lsak, oldiniga. Aynan o'sha davrda bu nima deydi? Zakaz bo'lganmi yoki bir buyurtma bo'lganmi? Yo, pul topish maqsadida hozir joyini topganmisiz? Men Bobur Bobomurod bilan ishlardim-da, shoir bilan. Haligi Nozim qiz nozlanma, o'zgaga pardoz, misol uncha nozlanding buncha degan shularni yozdik. Ustam akamdan sotib olingan bu. Hammasi avtorski. Endi u ham avvalo hammasi Xudodan, Allohdan hammasi. Bu tanilib ketishgan shular. Endi ba'zi omatam kerak, yashin. I haligi narsani aytayotganda bir dardam bo'lish kerak, azgina yurak berish kerak azgina. Shuni aytdik-da, xullas keyin ketidan ustimga ketdim, yana bitta narsa yozib bering aka dedim. Deb 5-6 kundan keyin telefon qildilar-da, ukam keyin eshitib ko'rgin dedi. Eshitib ko'rdan bitta narsa berdilar shunaqa indiski. O'sha yili Ozodaga Ali voy voy begim, jon begim deb yozib bergan ekanlar. Shu Ozodanikiga o'xshagan narsa indiski narsa bo'libdi-da, sen shunaqa narsa aytgin dedi. Sen maqomda xotib bo'libsanmi? Yo'q, sen nima hali chol bo'lmaganing yo'q-ku, ukam yosh bo'lib o'zing, hali uylanmagan bo'lsang. Dedilar-da, berdilar. Ha, bering bo'libdi, eshitib ko'rdik, shoirga oldi uchun, shoirga oldimda keyin. O'sha paytda Bobur akam bilan o'tiribmiz endi gaplashib, mashinada. Bobur aka dedim, eshitib ko'ring, eshitib ko'rdim dedi. Nima qilamiz buni? Sen, qo'm oldim, mana qizlarni o'tichi jonga tegdi-di. Hop, nima qilamiz bo'lmasa, aka? Shunaqa qilsam. Ammajon, xolajon, mana shunaqa qo'yamizmi dedi. Qo'ysangiz dedim. Yaqin o'sha yilda katlas kimdir amma xola to'g'risida bitta ashula aytuvdi, kimdir. Okey dedim. Amma emas dedim, boshqa narsa. Kineymi, kineyjonmi? Kineyli to'g'risida aytsak bo'lmaydimi? Sizdan chiqdi taklif. Mendan chiqdi. Kineyjon, masalan, men uylanmagandan keyin bitta qiz topding. Mana qisi bo'lmaydi, men. To'xtang dedim. Bo'ldi dedi, kasetani oling dedi, kaseta bo'ladi bu dedi, kasetani kirib ketdi dedi. 3-4 kundagi telefon qildilar dedi. Ta qarasam, bor qo'ydilar. Bir etsam, konkretni tushyapti, uylanmagan paytim, menga bitta qiz toping kerak. Sizlarni miyaga o'sha klipi ham kelyapti dedi. To'xtadim aktrisalardan Madina ham, Muxtorova haligi cho'qqida paytlari. Lekin hech kimning klipida chiqmagan ekanlar, qarang, baxtda. Qizil Nexa haydab yuradilar. Opa dedim, iltimos dedim. Endi men ham jamunaqa xunob olamasman-ku. Ayniqsa o'sha payt. Ayniqsa o'sha payt endi adam nima deydi, shu insta o'qishimga o'zlari haydab yurgan yengani 06 ni berib qo'yganlar, chumchi bo'ladi, yo'q. 06 da kelib Madina zamonlariga to'xtadi. Opa, assalomu alaykum. Ashtaqa mashnaqa desam. Birinchi yo'q dedilar. Yana bir nimaga deb bo'lganda yana gaplar yo'q dedi. Oxiri ko'ndirdim. Tushunasizmi? Bir sim pul olmaganlar shu klipda. Shunda chiqib bergan.
Endi 06 da ular nexta yurgan payt rahmlar ham kelgan bo'lsa. Qulom yo'q yo'q. Ahror. Lekin o'sha bo'yi haligacha nima deydi? Opa ukamiz. Yana shu joyda to'xtatib turaman sizlarni. Mayli. Endi Kamoliddin akamdan ham bir qo'shiq eshitsak. Sizni savolingizdan oldin yana bir savol bilan murojaat qilsamdek, endi bu show biznesda, san'at olamida nima deydi, ko'p uchraydigan vaziyat desa ham bo'ladi. San'atkor uchun kibr qay vaziyatda yordam beradi, qay vaziyatda kerakmas deb o'ylaysiz? Kibrmi? Qachon ishlatish kerak bu narsani? Men bu savolingizga mana shunaqa javob beraman. San'atkor uchun kibr umuman kerak emas narsa. Umuman kibr, agar kibringiz bo'lsa sizdan san'atkor chiqmaydi. Mana shunaqa paytlar bo'lgan, to'yiga borganmiz, jonli ijro, baraban, bas gitara, hamma narsa bor edi. Yo kelib to'yi boshida aytyapti. Ukam deyapti. Mana shu quyosh qizarib chiqadi-ku deyapti. O'shanda senga ruxsat beraman deyapti. Hali kelinga yo'q kelmagan. Ko'chada bo'yapti to'y. Chidaganmiz, yetganmiz. Yana bitta to'yda hamma narsa yig'ishtirilib bo'lgan Toshkentda bo'yapti. Mashinaga chiqib, omin qilib o'tirib, mashinaga chiqadigan payt, tas kelib, ukam, san dedi, ana kemalar degan shundan so'rovdim, shuni aytib bermading dedi. Endi adam yonimizda edilar-da to'yda, bular yonimizda yuradilar, chiqib. Adam aytdilarki, ana apparat endi yo'q-pa, quvvatini, bor o'rnatlaring dedim. Tap-tap o'rnatildi, xullas, hali kemalardan oldi. Hamma ayollarni yig'ishtirib yuradi keyin uyda bo'ladi-ku to'yni. Haligi odam to'xtalaring, hamma o'yina keyin yig'ishtirasan deb. Bir soat o'yin kulgi bo'ldi. Haligi endi yetib o'tish kerak-da. To'y boshidan oxirigacha uncha ko'p unaqa pul tushmagan. Haligi bo'tgan yarim soatning ichida. Kemalarni etdim, to'rmatdi. Keyin haligi odam o'zi kelib duo qilib bo'ldi dedi. Hamma charchadi, bo'ldi, yig'ishtiringlar dedi. Keyin ko'chaga chiqsam menga nima deydi, bilasizmi? Mana shu xonadondan bitta kalta yemi ketgan san'atkor san degan dedi. San'atkor pik payti bo'ladi, o'zi chiqqan nuqtasi bo'ladi. O'sha davrda sizga bittasi bitta musiqa bergan ekanda, Kamoliddin aka, mana shuni ayting. Hit bo'ladigan qo'shiq baribir sizning yo'nalishingizda deb musiqa berganda, ham mayli aytaman deb ukingizga berib yuborgan ekansiz, Komil Mirsoliyevga. Murod Amazov degan ukamiz bor, Oriyat dono radiosida. Ama harika bir şeydi. Şu yiğit ben gibi diski verdi, Türkçe. Geçtik olsam o... Bir Ali ağır vazın ketedi deyip bana. Dükü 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 bir şuh keted. Hazım kulağım dedi. Şimdi... Yat dedi, yi dedi. Ukam dedim, ben mi dedim. Dilma ödeyeyim dedim. Minus ver dedim, minus. Tayyar. Çünkü dedim, geçtik olgen dedim. Ben yetemem ki dedim. Sen hem gilerde okuyansın. He, ben hem ya günü avazı cüdeyem küçülü. Kamilcan gilerde okumasla yine sebep yaşlı kalıp şu doğçele uru doğçasını buyur doğru. Ya çıkıp şuradan yıkılıyor. Yıkılıyor. Ben iki kere kis şikayetlenen şunu akıbette damlayan velançıl çelgen. Damlayan işte endi bu o kamiydi endi çalgı asfalt çalamıydı. Yani kenceye bir delihtir balardı numan. Gileri gelirdi. Endi Kerimcan Eke dediler. Endi bu o kamiydi endi. Doğru şimdi biz hani uzun şu adli mektepte okuyorsun de numan kıldılar. Lakin hapa bolu şey o dediler. Hapa bolu şey o dediler. Ha keyin qana qilib sportga o'tib ketdilar? Qo'l singan jarohat bilan. Qo'l singan ikkita qo'l gips tayyor. Endi mana qarang. Yo'q, mana shu gapingizga u undan oldin qatnashib yurardi, shkola boksiga borib yurardi. Agar shkola boksiga bormay yurgan bola bo'lganda u qo'l chochilib ketardi. U daraxtdan mashinada tushganda tushunasizmi? Daraxtdan mashinada i boshim tegan. Yana bitta qo'shiq aytganlar, keyin ko'p o'nashilar. Oshiqlar degan. Ha, Mirzabek akamiz o'zi bilan. Mirzabek xonim, Mirzabek akam siz bilan qanchalik yaqin yoki qanchalik uzoq? Shu haqida ham savolim bor. Mirzabek akam bilan biz bitta haligi ansamblda ishlaganmiz. Xo'sh. EMDda. Ichki ishlar vazirligida. Ichki ishlar vazirligida. Mirzabek akam bilan yaqinligim. Men uylanganimda dejurniy bo'lib, to'yimni boshlag'igacha o'rtoq bo'lganman. Olmaliqda siz rahbar, ular xodimlaringiz bo'lgan ekan. Yo'q, bunaqa bo'lmagan.
Ben otta şu kadırda rahbar. Birinci zam bo'lib ishlaganman. Nima dedilar bo'yicha endi. Kelgan Mirzabek ham kelganlarda, Mirzabek ham kelganlarda ularni pagonlarining yulduzlari ko'proq bo'lgan. Lekin men dolzhin ustimni Mirzabek hamga berganmizdi. Men o'qituvchi bo'lganman. Chunki shunaqa bo'lardiki, masalan, men o'qituvchilik lavozimiga kapitan bo'lganman. Deb o'qituvchilik lavozimiga o'tkazishganda, men undan keyin mayor olganman. Shu ichki ishlar ansamblida ishlab, nafaqaga chiqishga 5 yil qolganda nima ketib bordingiz? O'z arizangizga ko'ra ketib olgan ekan. Ozgina qiynalib, o'sha qiynalib qoldik deb, andaqa oilaviy sharoitlarga ko'ra. Shu joyda yana bir qo'shiqqa navbat beramiz. Keling, mana shu joyda biz anu sal onajon sen aytmasanglar, sal og'irroq edi-ku endi hali. Oqsan aytamiz hali. Bo'l, ko'ngil ko'taraylik. Ko'ngil ko'taraylik. Ko'ngil ko'taraylik. Ozgina tushib qoldi. Suhbatimiz boshidan beri aytib kelyapsiz. Dadam sababchi bo'lgan, dadam olib borgan to'ylarga ham, tadbirlarga ham dadam bilan chiqqan deyapsiz. Mana shu ota-bola mavzusi, oila mavzusi. Ota-bola bilan do'st bo'lgan ma'qulroqmi yo masofa saqlaganmi? Va adizlar bilan mana shu to'ydami yo hayotingmi eng yodingizda qolib ketgan va birgalashib hozir tabassum bilan eslaydigan voqealar bo'lganmi? Mana juda ko'p bo'lgan unaqa narsalar. Endi men bizi uydan hali aytadiki, uydan 7 qadam chiqqandan keyin bo'ydoq deydiku. Biz uydan 7 qadam chiqqandan keyin ota bola emas edik-da. O'rtog'i deydilar. O'rtog'i, o'ja o'rtog'i emas edik-ku, hali aka-uka deydiku, shunaqa edik. Chunki u paytda raqqosalar borishardi. Raqqosa talashgansizlar. Raqqosa talashmaganmiz-ku endi. Raqqosalar bo'lardi. Lekin onam hech ham qizg'anmaganlar. Shuning uchun mana haligacha bir urush janjal bo'lmagan. Bu temada yani başka temada hamma uyda bo'ladi, hamma uyda bo'ladi-ku endi. Biz yaxshi chiqqanda hit duvarasiz-ku, shunaqa bo'ladi. Lekin bu temada bo'lmagan. Mana boy aytganimdek, ukalar amaqim, haytoy amaqim bilan yurishardi. Jonli bo'lganda deb aytdi. Qatga deb to'yga borganmiz. Endi men arganchalaman, sal katta bo'ldim haligi. Argan emas, arganda dedi endi. Yangi olib berganlar. Begotga bordikmi, haqqa deb bo'lsa shunda yonimizda zo'r ekanda ko'chada to'y qiladi-ku yoningda, chetdiklar. Qotakon javob qilib bir mingta odamni yetadi. Endi chivin, yashik chivinni ham haligi vampirlar bo'ladi-ku. Qon so'rarlar. Endi shunaqalari. Endi bular endi majbur etishyapti chiqib, majbur o'yinchimdan o'ynatib. Endi men argancha o'tsam endi kimlardadir chaqmaydi, kimnidir qonga ham anaqaki, endi meni o'zi yomon qiladida. Oxiri mashinadan borib do'kon olib kelganmanda, mashina o'raganman. Hali uylarda qilib qo'yishadi-ku hali. Pashaxona. Pashaxona qo'yganman mashinada o'zimga. Arganni qo'shib. Arganni qo'shib. Charganmiz. Komoldan ham zo'r gapni bordi mana. Estradaga pul tikib qo'shiq aytganda tekinga men maqom aytganim yaxshi deydi. O'tirgan joyingizda turib, xirgoya qilib, aka. Shu gapingizga tekin. Lekin o'zi eng qimmat ashulalar bu maqomlar. Maqomlar to'p-to'p. O'zbekiston xalq hofizi, Fattoxon Mamadaliyevni. O, tengi rahmat. Shu topmadim degan ashulalaridan to'r qator. To'r qator. La. Topmadim hargi sirog'im qayda jonim mening dashti sahrolarni izlab ketdi darmonim Vay, asman devrini bizde, ah Allah.
Qo'shiq borasida bir savol kelib qoldi-da. Kimdir qo'shiq eshitishi yolg'izlikda yaxshi ko'radi. Kimdir uyda, kimdir yoki tadbirda bo'lishi mumkin. Avtoulovda, mashinada ham bo'lishi mumkin. Mashinada eshitadigan qo'shiqlaringiz bormi? Chalg'itmagan holda sizni yo'ldan. Mashinada men o'zim ko'proq mashin chetel san'atkorlarini ham eshitaman-da. Birayn tatlı sesman, yaxshi ko'raman, eshitaman. Moshinada to'g'risida bekorga so'z ochmadik. Ustaxona to'g'risida ajoyib hangomaga navbat beramiz. Qafadan kelib chiqib savol bermoqchiman. Mana ustaxonada mashina endi babi texnika-ku. O'zidan o'zi bir shikastlanib yurmay qolib, qaytgandir kechikib. Shunaqa narsalar ham bo'lganmi siz bilan bog'liq, mashina bilan bog'liq? Yaqinda bo'ldi-da. Topib aytibman-da o'zim. Mana shu ukam Husanboy jiyanim mashina haydab ketayotgandi. Gaz tugadi mashinada. Endi gazlan ko'rasizki, hozir hamma yo'q muammo. Xullas, mana mashinamda benzin ham yo'q. Gaz ham yo'q. Gaz ham tugadi. Keyin bir sottirib olib ketamiz-ku, ko'chada mashina ham yo'q. Evakuator chaqirdik-da, evakuator ustiga mashina chiqardik-da, ikkalamiz mana shu mashina ichida o'tirib, gaz ham yo'q. G'alati bo'lar ekan, mazza qilar ekansiz. Paras qilmang, mashinangiz evakuator tepasida. O'zingiz rulda o'tiribsiz. Unga aytaman, jo bosib olmagin, evakuatordan uchib ketmaydi. Aka, endi ko'p yillik bab san'atkorsiz, ko'p yillik siz tomosha qilib yurgan muxlislaringizga, mahalladoshlarga, qarindoshlarga, hamma-hammaga bir dildagi tilaklaringiz. Abdukarim akamdan boshlasak. Yurtdoshlarimizga chiroyli tilaklaringiz, Abdukarim aka. Mashin mahalladoshlarga men tilagim uzoq umr ko'rsin ilohim. Farzandlari yaxshi, nabaralari yaxshi go'shangalarga kuyov bo'lsin, kelinlar bo'lsin. Hammani xonadonida to'y bo'lsin, hech g'am bo'lmasin. Nima deydi, hech kim kasal bo'lmasin. Sog'liqqa ish balo yetmaydi-da. Million pulingiz bo'lsa ham kasal bo'lsangiz tatmaydi. Tatmaydi. Keyin hamma bola chaqasiga bosh bo'lsin. Aziz yurtdoshlarimiz, sizlar bilan xayrlashmaymiz. Hamisha mana shu mahalla kanalida har yakshanba sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz. Sozandalarimizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Azizlar, Ahror akam aytib o'tgandek, ko'rishguncha deb qolamiz. Har doim mahalla kanalida, hamma uyda dasturda birdamlikda bitta boshlovchilar bilan, ikkita boshlovchi bilan hamda mana shunday suhbatdoshlar bilan ko'rishish nasib etsin deb qolamiz va Kamoldan akamga navbat beramiz. Bitta chiroyli qo'shiq bilan ko'rsatuvimizga yaqinlashamiz. Marhamat.